Bismillahirrahmanirrahim. Ramazon oyi barakotlarga, xayrlarga, yaxshiliklarga to'lib toshgan oydir. Aynan ushbu oyda musulmon olami Robbisiga eng yaqin bo'ladigan bir fursatdir. Aynan ushbu oyda har bir musulmon ibodatda, ilm ma'rifatda, dinini yanada chuqurroq o'rganishda ajoyib bir harakat qiladigan, rag'bat qiladigan, urinadigan bir fursatdir. Ana shu fursatdan foydalanib, siz bilan biz ham qo'ldan kelganicha dinimiz ta'limotlarini o'rganish harakatidamiz. Jumladan, ruhiy tarbiyaga oid ba'zi bir mavzularni, qalbni turli kirlardan poklash, turlik, bemorlik, hastaliklardan davolashga oid mashoyixlarimizni aytganlarini Qur'oni Karim, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlariga suyangan holda bayon qilib bergan tushunchalarini o'rganib kelyapmiz. Bir qancha qalb hastaliklari bilan tanishdik, ularni davolash uslublarini ham o'rgandik. Asta-sekin inshaalloh bu narsalar yo'lga qo'yilib boraversa, ham bu dunyomiz, ham oxiratimiz uchun manfaati borligida hech qanday shak, shubha yo'qdir. Avvalgi kuni baxillik va uning davosi to'g'risida gapirgan bo'lsak, kechagi kunda musulmon odamning mol va dunyoga munosabati haqida qo'limizdan kelganicha gapirdik. Bugun yana o'sha mol va dunyoga bo'lgan aloqa davom etib, mol-u dunyoga o'ch bo'lish, tamagirlik, dunyoga hirs qo'yish xastaliklarini nima ekanligini tushunish, bu ma'nolarni Qur'oni Karim, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlaridagi bayonotlaridan bir oz oshno bo'lish va bu dardlarni davolash uchun ulamolarimiz qandoq dori davolarni taqdim qilganlari bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Allohning oxirgi va mukammal dini Islomda mo'min musulmon bandaga halol pok yo'l bilan halol pok mol-u mulk topish yo'li ochib qo'yilgan, tekislab qo'yilgan. Bu narsani yaxshiligi bayon qilib qo'yilganligi bilan birga, shu bilan bir qatorda mol-u dunyoga o'ch bo'lish, unga hirs qo'yish, tamagirlik qilishdan qaytarilgan. Mo'min musulmon odam hech qachon mol-u dunyoga o'ch bo'lmaydi. Hirs qo'ymaydi, tamagirlik qilmaydi. Balki mol-u dunyoni o'zining bu dunyosi va oxirati uchun Alloh taolo unga xizmatchi qilib qo'ygan tarzda qaraydi. Alloh menga buni ne'mat qilib bergan. Bu meni bu dunyom va oxiratim uchun halol pok tarzda xizmat qilishi kerak bo'lgan xizmatchi deb qaraydi. Mol-u dunyoga o'zini xo'jayini deb qaramaydi. Mol-u dunyoga qul bo'lib qolmaydi. Mol-u dunyoni aytganini qilaman deb yuguradigan malay tarziga o'tib qolmaydi. Balki uni ustidan hokim bo'ladi. Uni to'g'ri yo'lga burishga harakat qiladi. Unga qalbi bog'lanib boshqa narsalarni unutib qolishdan ehtiyot bo'ladi. Zotan tamagirlik so'zi arabcha tama so'zidan olingan bo'lib, bir narsani o'ta yaxshi ko'rish, bir narsaga o'ta o'ch bo'lish ma'nosini anglatadi. Ruhiy tarbiya mashoyixlarimiz aytadilarki, nafsning bir narsaga kuchlik shahvat bilan berilishi tamagirlikdir deydi. Ya'ni inson qalbidan nafsini butun borligi bilan bir narsani yaxshi ko'rib, shunga shahvat kelib, ana shuni orqasidan yurib, shuni aytganini qiladigan darajasiga o'tib qolsa, palonchi palon narsani tamasida deydilar. Tamagirlik molda mana shu ma'noda tushunilishi kerak. Shu bilan birga ulamolarimiz ta'kidlab aytadilarki, tama so'zi doim salbiy ma'noda, qoralangan holatda bo'lavermaydi. Agar Allohning rahmatidan umidvorlik bo'lsa, Allohning mag'firatiga o'chlik bo'lsa, bu tama yaxshi tama bo'ladi. Zotan Qur'oni Karimda ham
mana shu narsani ijobiy ma'noda, maqtov, madh ma'nosida aytilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Anbiyolarning otasi bo'lmiş Ibrohim alayhisalomning tillaridan Qur'onda mana shu oyat kelgan. Ibrohim alayhisalom mushrik qavmlarga Robbing kim? Qanaqa o'zi Robbing deganda Alloh taoloni sifatlab berganlar. Robbim u bu deb Allohning sifatlarini aytib kelib, bir yerga kelganda shu gapni aytganlar. Robbim shunday zotki, men u zotning qiyomat kunida gunohlarimni mag'firat qilishidan tama qilaman deydilar. Ya'ni Allohdan tama qilish yaxshi narsa ekan. Ya'ni Alloh qiyomat kuni meni gunohlarimni kechirishini butun vujudim bilan berilib hirs qo'yib so'rayman. Umid qilaman shunda. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo muxlis, taqvodor, mu'min bandalarini sifatlab turib aytadiki, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan va tama'an. Mu'min musulmon taqvodor kishilar shundayki, ularning yonboshlari yotoqlaridan ajrab judo bo'ladi. Ya'ni hadr uxla yotavermay, turib kechasi ibodat qiladilar. Va robbilariga xavf sirgan, azobidan qo'rqgan holda va mukofotidan, savobidan tamagir bo'lgan holda duo qiladilar. Ana Allohning rahmatini, mag'firatini, mukofotini, savobini o'ta hirs qo'yib, o'ta o'ch bo'lib, o'ta tamagir bo'lib so'rash bu yaxshi narsa ekan. Ana endi dunyoning matohlariga, havoyi nafsni kuyiga tushgan narsalarga tamagir bo'lish mu'min musulmon odamga to'g'ri kelmaydi. Gap shu yerda. Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, tamagirlik kambag'allikdir. Tamasizlik boylikdir. Ya'ni birov tamagir bo'lsa, mol mulkka tama qilyapti. Qo'liga mol keldi, yana ikkinchisini tama qiladi. Unisi kelsa uchinchisini, dunyoning yarimi bo'lsa qolgani ham bo'lsa edi deydi. Ana bu kambag'al. Chunki to'ymayapti-da. Lekin bir odamda tama yo'q. Bugungi yeganiga yetarguligi bor, usti bo'l, lekin menga falon narsa kerak demaydi. Ko'ngli to'q, bemalol ibodatini qiladi, Alloh rizqini beradi deydi. Unda tipirchilash ham yo'q. Yugur-yugur ham yo'q. Uyqusini qochish ham yo'q. Hech qanaqa tamagirni boshiga tushadigan kulfatlardan birortasi haligi odamda yo'q. Chunki u tamagir emas, shuning uchun boy. Ulamolarimiz aytadiki, boylik molning ko'pligida emas, nazarning to'qligida. Birov dunyoni juda katta boyi bo'lishi mumkin, lekin nazari och yana tipirchilayapti. Bir tiyin bo'lsam 7 yerdan tugib hali ko'pga qo'shmoqchi. Lekin boshqa bir banda bor, mu'min musulmon, nazari to'q. Puli yo'q ama, lekin o'sha odam boy. Chunki haligini tipirchalaganchalik tipirchalash bunda yo'q. Haligi boyni bezovta bo'lganligichalik bunda bezovtalik yo'q. Ana mana shu holatlarni biz yaxshi o'ylashib bilishimiz kerak ekan. Yana ulug'larimizdan aytgan ekanlarki, birlari uch narsa bor. Kimda shu uch narsa mujassam bo'lsa, u aqli raso odam bo'ladi. Birinchisi o'zini tanish, ikkinchisi tamagirlikdan xalos bo'lish, uchinchisi tilini tiyish. O'zini kimligini bilib, bandaligini bilib Robbisini tanisa, o'zini kimligiga munosib ishini qilib yursa, tamagir bo'lmasa va tilini tiyib har xil gaplarni gapirmay, to'g'ri, rost, yaxshi gaplarni yurib, ana shu odam aqli raso odam. Dunyoda ana shu odam baxtli odam hisoblanadi. Ulug' zotlardan Ka'bul Ahbor bilan buyuk sahobiy Abdulloh ibn Salom
bir kuni ko'rishib qolgan ekanlar, suhbat qurib Ka'bul Ahbar so'ragan ekanlar. Hay Abdullah ibn Salam. İlim arboblari kimler? Ya'ni kimni ilim arbobi desek bo'ladi degan savol. Abdullah ibn Salam javobiga aytibdilarki, unga amal qilganlar. Ya'ni ilmi boru ilmiga amal qilsa, ana shu odam ilmning arbobi bo'lar ekan. İlmi boru ilmini teskarisiga amal qilsa, u olim emas, ilm arbobi emas. Keyin yana so'radilar. Aytdilarki, olgan ilmlarini qalblaridan yo'qotib qo'yib, ilmdan ajrab qolganlar kim? Deganidilar, tamagir bo'lganlar. Hojatini odamlardan chiqarishni so'raganlar dedilar. Ana tamagir bo'lib, palonchi mani hojatimni chiqaradi deb Xudoni esdan chiqarib qo'ygan odam ilmi bo'lsa ham olinmasa ham. U yuragidagi, ongidagi ilmni Alloh taolo sug'urib olib qo'ygan odam bo'lar ekan. Ana tamagirlik mana shunaqa qattiq qoralangan narsalardan hisoblanar ekan. Yana ulug'larimizdan aytibdilarki, agar tamani yo'lini to'sib to'xtatib, otang kim deb so'rasang, otam Allohning qazoyi qadariga shak keltirish deydi. Tamagir shuda. Allohning qazoyi qadari nima bo'lsa, o'zi biladi Alloh. Bandani rizqini belgilab qo'ygan. Shuning uchun tamagir bo'lib yugurib, odamlarning qo'lidagi molini qana qilib o'zimga olar ekanman deb yugurmaydi. Undan kasbing nima deb so'rasa, faqirlik deydi. G'oyang nima desa, mahrumlik deydi. Qarang, tamani qanchalik qoralangan. Ana tama qilish, molga hirs qo'yish, molga o'ch bo'lish degan dard mana shunaqa narsa bo'ladi. Kecha o'tgan darsimizda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bir hadis keldiki, ikkita och bo'ri bor. Juda och. Bir qora qo'y bor. Haligi ikki och bo'rini qo'rg'onning ichiga qamab qo'ygan, qo'ylarni ichiga qo'yib yuborsangiz, nima qilishini o'zingiz bilasiz endi. Nima qilsa qilib yuboradi, Xuddi shuningdek deydi, molga hirs qo'yish ham, molga hirs qo'yish insonni diniga shunaqa gap. Molga o'ch bo'lsa, ana shu molga o'ch bo'lishlik haligi ikkita och bo'ridan ko'ra vahshiyroq bo'lib, odamni dinini qornini yoradi, bo'g'izlaydi, yeb tashlaydi deydi. Ana bu narsalar albatta nihoyatda ehtiyot bo'ladigan bir holatlar hisoblanadi. Endi mana shu dard xohlaymizmi, xohlamaymizmi, ba'zi bir kishilarga oriz bo'ladi. Shu kasalga chalinishadi. Morga g'oyatda o'ch, hirs qo'ygan, tamagirlik bor, turib toshib yotibdi. Buni davolash qanaqa bo'ladi endi? Ulamolarimiz aytadiki, tamagirlikni davolash ilm bilan, amal bilan, sabr bilan bo'ladi. Avval shu tamagirlik nima, undan qutulish nima kerak, nima yo'llari borligini o'rganiladi. Keyin o'sha o'rganilgan ilmga amal qilinadi va amal chog'ida sabr qilinadi. Tamagirlikdan qutulishni bir qancha, demak, yo'llari bor deydi ulamolardan. Shundan bittasi hayotda tejamkorlikni shior qilib olish va ma'ishatda sarf xarajatni muloyim qilish. Ya'ni mu'min musulmon inson hayotida ketadigan sarf xarajatni isrofgarlik bilan qilmasin. Tejamkorlik bilan qilsin. Ma'ishat parastlikka o'tib ketmasdan ma'ishatni ham yengil qilsin. O'zini tutib turadigan, ibodatiga kerak bo'ladigan, sog'ligiga kerak bo'ladigan tarzda kiyim kechakmidi? Oziq-ovqatmidi, turar joymidi, boshqa tarafni hammasini o'rtacha holda o'rtamiyona qilib tutsin. Ana o'sha odam
tejamkorligi bilan, maishatga berilmasligi bilan inshaalloh tamagirlikdan anchagina qutuladigan bir holatga tushadi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'z hadisi shariflaridan birida marhamat qilib aytadilarki, inna al-hadiya soliha was-samta soliha wal-iqtisada juz'un min 25 juz'an min an-nubuwwa. Albatta, dedilar Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom, solih hadi, ya'ni o'zini tutish madaniyati, axloq odobini yaxshilash, salohiyatli, chiroyli bo'lishi, samtus solih, tashqi ko'rinishni chiroyli bo'lishi, orasida pokiza, o'ziga yarashgan narsalarni kiyib, odamlarning ichida go'zal bo'lib yurish, maqtanishmas, faxrlanishmas, qimmatini tanlashmas. Va deydilar, iqtisod payg'ambarlikni 25 bo'lagidan bir bo'lakdir. Ya'ni Alloh taolo o'zining tanlagan bandalariga payg'ambar qilgandan keyin beradigan payg'ambarlik risolasi 25 bo'lakdan iborat bo'lsa, shundan bir bo'lagi hadiyus solih, samtus solih va iqtisod ekan. Ana iqtisodiy bo'lib, tejamkor bo'lib, ortiqcha sarflashga urinmasdan, sarf xarajatni hisob kitobimdan oborsa, molga tamagir bo'lishni bir yo'li to'silar ekan. Agar xarajatga urinib qolsa-chi, ko'p pul kerak bo'ladi. Kiyimga ko'p kerak bo'ladi, uy joyga ko'p kerak bo'ladi, oziq-ovqatga, boshqaga, unda ko'p pulni endi ko'proq izlash kerak bo'ladi. Shu bilan pog'ona-pog'ona borib, hirs, o'ch bo'lish, tamagirlik tarafiga o'tib qoladi. Ana shundan saqlanishni payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom haligi iqtisod yo'l bilan yo'lga qo'yishni siz bilan bizga ta'limotni bergan ekanlar. Shu bilan birga boriga sabr ham qilish kerak. Bu narsa. Ansoriy sahobalardan bir guruhlari kelib Rasuli akram alayhisolatu vassalomdan mol so'radilar. Ularga berdilar. Ular yana kelib, yana so'rashuvdi, yana berdilar. Uchinchi marta kelib so'rashuvdi, yana berdilar. Shunday berdilarki, o'zlarida hech narsa qolmadi. Hech narsa tugab bo'lgandan keyin aytdilarki, "Manda nima yaxshilik bo'lsa, sizlarga beraman," dedilar. Bundan keyin ham ko'ninglar to'q bo'lsin. Nima bo'lsa, qo'limda bo'lsa, beraman sizlarga. Lekin bilib qo'yinglarki, kim o'zi iffat talab bo'lsa, Alloh taolo uni iffatli qilib qo'yadi. Kim behojatlikni talabida bo'lsa, Alloh uni behojat qilib qo'yadi. Kim sabrni talabida bo'lsa, Alloh taolo uni sabrli qilib qo'yadi. Alloh bandalariga beradigan kenglik va sharafli ishlarni ichida sabrchiligi yo'q dedilar. Ana iffat degani shu birovni moliga ko'z tutmaslik, menga berarmikan shuni deb u yoqdan bu yoqdan qarab qani qo'li qimirlasa menga uzatib qolarmikan degan ma'nodagi, demak, qilishlar o'sha iffatsizlik bo'ladi. Iffatli odam o'zi molga muhtoj. So'rasa ham haqqi bor-u, uyat bo'ladi deb o'zini haligi muhtojligini bildirmay, yashirmay, yashirib turadi. Ko'rgan odam uni unaqa kambag'al, muhtoj, hozir tilansa bo'ladigan odam demaydi. Ana shu odam iffatli. Behojat degani ham shu, unga bunga borib, menga ozgina bering, balonimga yetmay qoldi, undog'i deb, undog'i deb yolg'on yashirib gapirib, xotinimga hazar yotibdi, olib bormasam o'lib qoladi deb nima qilishlar? Bular haqiqatdan o'sha iffatsizlik, behojatlikni o'ziga ravo ko'rmaslik kabi yomon odatlar hisoblanadi. Alloh menga sabr bergin deb o'zini banda mahkam ushlab sabr qilsa, Alloh sabr ham beradi. Ana shu sabr Alloh bandasiga beradigan ne'matlar ichida eng kengi, eng yaxshisi shu sabr deydilar. Ana banda mana shu taraflardan o'rganish kerak, harakat qilishi kerak. Ulamolarimiz aytadilarki, shu tamagirlik molga his qo'yib, o'ch bo'lishdan, kasalidan porug' bo'lib qutulishni yana yo'llaridan biri o'zida yetkulik hayoti uchun kerak narsasi bo'lib tursa,
kelajakni o'ylab istirobga tushmasdik. Bugungaku yeganim bor, mayli bir haftaga ham yetar, keyin nima qilar ekanman? Mandan keyin bolalarim nima qilar ekan? Degan behuda istirofni yo'qotish kerak. Nima uchun? Chunki har bir maxluqning ajali belgilanganidek rizqi ham belgilanib qo'ygan. Alloh subhanahu va taolo buni o'zi Qur'onida e'lon qilib qo'ygan. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Va ma min dabbatin fil ardi illa ala allohi rizquha. Ya'lamu mustaqarraha va mustawda'aha va kullun fi kitabin mubin. Alloh taolo aytadiki, yer yuzida o'rmalab bo'yurgan jonzotiki bor, Alloh uni rizqini o'z zimmasiga olgan. Jonzot ko'zga ko'rinmaydigan, mayda timirsilab yuradigan, bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan jonzot bo'lsa ham, o'shini rizq bilan ta'minlashni Alloh o'z zimmasiga olib qo'ygan. Yuribdi. Yer yuzidagi jonzot borki, rizqi Allohning zimmasida, o'zi olgan. Alloh o'shani qarorgohini ham biladi, borar joyini ham biladi. Hammasini biladi. Va har bir narsasi ochiq oydin kitobda yozilib turibdi. Kimga qancha rizq beriladi, qachon beriladi, qandoq beriladi, va nima bo'ladi? Hammasi turibdi. Uni bor narsani tashvishini qilishni o'zi esipastlikdan boshqa narsa emas. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki, ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha. Allohu yarzuquha va iyyakum. Va huwa as-sami'ul 'alim. Yer yuzida shunaqa bir jonivorlar borki deydi, o'zini rizqini o'zi ko'tara olmaydi. O'zini rizqini o'zi ko'tara olmaydi. Chumoli bug'doy olib qochaman desa ko'tara olmaydi. Undan kichkinalari ham bor. Ya'niki bugungi yoki bir haftalik rizq emas, bir soat keyingi rizqi o'zida yo'q, ko'tara olmaydi. Lekin u ham rizqsiz qolmaydi. Alloh beradi rizqini. Alloh aytayapti shu, o'zini rizqini ko'tarmaydigan jonzotlar ham bor. Alloh o'shunga ham rizq beradi, sizlarga ham rizq beradi. O'zi biladi. Ana shundoq. Alloh mana shunday zot. Alloh rizq berganda ham ajoyib tarzda beradi. Hayvonot olamini o'rgangan ulamolar aytadiki, bir qush bor ekan. U qush qornini to'yg'izadigan narsa dunyoning hech qayerida yo'q ekan. Dengizni, ko'llarni qirg'og'iga borib yurishar ekan. Dengizdagi, quruqlikdagi hayvonlardan yeb yutib bo'lgan timsohlar tishini orasiga go'sht kirib qolib, haligi tishini orasini qichitib, o'zlari azob tortib, qirg'oqqa chiqib, ko'zini yumib, og'zini ochib yotar ekan. Yopsa og'riydi og'zi. Og'riqqa chidamay og'zini ochib yotar ekan, haligi qush kelib, timsohning og'ziga kirib, tishini orasidagi go'shtlarni olib yeb, qorin to'yib uchib ketar ekan. Alloh taoloning chevarligini qarang. Vahshiy ko'rgan narsasini yutadi. O'shunaqa yutib, qoniga kirgandan qolgan tishini og'ritar ekan, Alloh shuna qilib qo'yibdi. Obtovga chiqib, og'zini ochar ekan, yopdi, og'zi og'riydi. Ochsa orom olib turar ekan. Ana shu vaqtida qush kelib, uni og'ziga kirib, qo'nib, tishini ustida sakrab yurib, haligi oradagi qisilib qolgan go'shtlarni terib-terib yeb chiqib ketar ekan. Mana Alloh taolo rizq berganda mana qilib beradi. Buni bandalar tushunishi kerak. Ming afsuski, musulmon olamida bugun rizq Allohdandir degan shior unutilib boryapti. Rizq Allohdan ekanligini nihoyatda yaxshi tushunib yetishimiz kerak. Va o'sha rizqni Alloh taqvodor bandalariga berishini ham anglab yetishimiz kerak. Alloh taolo o'zi marhamat qilib qo'ygan Qur'oni Karimda a'uzu billahi minash shaytonir rojim bismillahirrohmanirrohim va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh taolo unga qiyinchiliklardan chiqadigan yo'lni to'g'rilab beradi va o'zi, ya'ni bandaning o'zi o'ylamagan tarafidan rizq beradi. Banda halok bo'lib yuribdi u yoqdan, lekin uni o'ylamagan tarafidan Xudo rizqini berib qo'yadi. Agar taqvodor bo'lsa, Allohning aytganini tutib yurgan bo'lsa, mana shu. Tajriba qilib ko'rsin hamma. Bu katta bir shior. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh o'shanga torlikdan kenglikka chiqadigan yo'lni qilib beradi va uni bandaning o'zi o'ylamagan tarafdan rizqlantirib qo'yadi. Ana shu. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yana bir hadislari bor. Ajoyib bir ish. Bandalar agar bitta chumchuqchalik Allohga tavakkul qilsalar edi, ishlari yaxshi bo'lib ketar edi. Nimaga? Chumchuq etaman turadi, qorni och. Sandiqida hech narsa yo'q. Lekin Allohga tavakkal qiladi, hech narsasi yo'q. Hech narsasi yo'q. Qayerga borishini ham bilmaydi. Ana ertalab qorni och ketadi deydilar. Tushga borganda qorni to'yib, qappayib qaytib keladi. Alloh taolo rizqini sochib qo'ygan, terib yeb keladi. O'lib qolmaydi. Ana. Mana shu haqiqatlarni demak mo'min musulmon odam bilsa, tushunib yetsa, haligi tamagirlik deb atalgan, molga hirs qo'yish deb atalgan, o'zini qiynaydigan balo-ofatlarga giriftor qiladigan sifatdan demak qutulish imkonlari bo'ladi. Ana shu dardlardan qutulishni yana bitta yo'li qanoat. Qanoat. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki, qod aflaha man aslama va ruzqa kafafan va qanna'ahu Allohu bima atahu. Najot topdi. Najot topdi bir odamki musulmon bo'ldi. Musulmon bo'ldi. Va yeguligi, o'ziga yetkulik rizqi ham berildi. Oshib qolmaydi. Yetkulik rizqi ham berildi. Va Alloh taolo o'z berganiga qanoat qiladigan qilib qo'ydi. Alloh berdi, qanoatlik, rizq beradigan o'zi buni berdi, yana beradi deydi. O'zini o'zi qiynash yo'q, tipirchilash yo'q, boshqa gap yo'q. Lekin halol pok rizq talabidagi mehnatidan qolmaydi. Doim mehnatni qilyatib rizq beruvchi Alloh degan e'tiqod bilan turadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir hadislarida aytadilarki, men sizlarga jannatga yaqinlashtiruvchi har bir narsani hammasini aytib berdim. Shuningdek, men sizlarga do'zaxdan uzoqlashtiruvchi hamma narsani ham aytib berdim. Hammasini aytib berdim. Endi yana bilib qo'yinglarki, mening qalbimga Alloh tomonidan bir gap solindi. U ham bo'lsa, har bir bandani ajali ham belgilangan, rizqi ham belgilangan. Bir bandani rizqi kech qolishi, rizqi kech qopti. Ya'ni uni nazdida, bandani nazdida o'ziga berilgan rizq kelmayapti-da, kech qopti. Rizqim kech qoldi deb haromga qo'l urmasin dedi. Chunki Allohning fazlini unga ma'siyat qilish bilan topib bo'lmaydi. Mol va dunyo, boylik Allohning fazli. Alloh beradigan fazl bandiga. Fazlni Xudoga gunohkor gunoh ishni qilib topa olmaydi hech kim. Xudoga gunoh ish qilib turib mol topayotganlar o'zlarini boshiga balo topayotganlar bo'ladi. Ana shu. Demak, birovni ishi yurishmay turibdi. Turmushida qiyinchilikka uchrab qoldi. Kamchilik, nuqson bor. Endi boshqalar yuribdi, men ham ashularni qilganini qilay, ana u qo'shinim qildi, falonchi bu qildi, men ham qilsam nima bo'libdi deb, Xudo man qilgan, harom qilib qo'ygan narsaga qo'l urmasin ekan. Ana, mana shu narsalarni demak bilish, tushunish, anglab yetish haligi dardlarni yo'qotadigan omillardan. Eng muhimi haligi qanoat. Alloh subhanahu va taolo aytadilar, Alloh subhanahu va taolaning payg'ambari Muhammad alayhisolatu vasallam aytadilarki,
qanoat bitmas tuganmas moldir. Tugab qolmaydi bu. Juda katta boylik. Ana o'sha haqiqatni biz bilishimiz kerak, tushunishimiz kerak. Ulamolarimiz yana aytadilarki, mana shu hirslik, tamagirlik, mol dunyoga o'ch bo'lish dardidan qutulish uchun avvallarda shunaqa ishni qilganlarning oqibati nima bo'lganini bir eslab qo'yish kerak. Mol dunyoni ketidan yurib, faqat mol deb har xil harom xarish ishlariga qo'l urganlarning oqibati nima bilan tugaganu payg'ambarlar, anbiyolar, avliyolar u ahli solihlarning oqibati ishi holati qanaqa bo'lgan hammasiga bir so'zsin. Birorta payg'ambarni molga o'ch bo'lgan degan gap yo'q. Birorta avliyoni molga o'ch bo'ldi degan gap yo'q. Birorta ahli solih mashhur dunyoning olimini moli dunyoga o'ch bo'ldi degan gapi yo'q. Lekin moli dunyoga o'ch bo'lganlarni moli o'zini boshiga balo bo'lgani, o'ziga qo'shib molini ham yer yutib yuborgani va boshqa to'g'risida Qur'onda ham, hadisda ham, boshqa yerda ham nihoyatda gaplar ko'p, qissalar ko'p, ibratlar ko'p. Xo'p, ana shundoq darddan, balo ofatdan qutulish uchun yana deydi ulamolarimiz, mol-u dunyoni to'plash qanchalik xavfli narsa ekanligini har kim o'ylasin. Keragi yo'q, ortiqcha haromdan, harishdan, birovning haqqini yeyishdan va boshqa-boshqadan to'plangan mollar nihoyatda katta xatar bo'ladi. Bu dunyo uchun ham, oxirat uchun ham. Mana bu haqiqatlarni ham banda yaxshi bilishi kerak, anglashi kerak va bundan ibrat olishi kerak. Ana shunda go'zal tarzda bu dunyo va oxiratni baxtiga, saodatiga erishish kafolatini olgan holda mo'min musulmon odam ana shu morga o'chlik, morsga his qo'yish, tamagirlik xastalaridan sog'lom tarzda, baxtiyor tarzda yashab boradigan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni mana shunga o'xshagan qalb xastaliklaridan, yomon og'ir musibatlardan o'zi asrasin. Doimo halol, pok bo'lib, kasblarimiz ham halol bo'lib, bu dunyoyu oxiratni xayridan, barakotidan manfaatdor bo'lib borishimizni nasib etsin. Arab tilida g'urur so'zini zehindagi nuqsonlik, insonni zehnida bir nuqson bo'lsa va g'aflat tufayli adashib ketishni g'urur deyiladi. Inson o'z-o'zidan o'zi bilmagan holda adashib qoladi. Adashishini sababi zehnida nuqson bor va g'aflatda qolgan. Bilimsiz bo'lganligi uchun g'aflatda qolgan, hushyor bo'lmaganligi uchun g'aflatda qolgan, e'tiborsiz bo'lganligi uchun g'aflatda qolib, adashib ketgan u o'sha ketgan adashuvini to'g'ri deb o'ylaydi o'zicha.